o'tgan darsimizda biz a kemaga bog'langan sanoq sistemasida nol butun sakkiz s tezlikda harakatlanayotgan b kemani ko'rgan edik ya'ni shu misolni ko'rgan edik va biz a ga bog'langan sanoq sistemasida shunday bir s kemaning tezligini topishimiz kerak ediki s bilan bog'langan neytral sanoq sistemasida a hamda b kemalar qarama qarshi yo'nalishlarda bir xil tezliklarda uzoqlashishi kerak edi va biz hisob kitob qilib a sanoq sistemasida s ning tezligi nol besh s ga teng ekanligini topgan edik shunda agar s ni biz neytral deb qaraydigan bo'lsak a kema chap tarafga ya'ni x o'qining manfiy yo'nalishida nol besh s tezlikda harakatlanib ketayotgandek ko'rinadi b kemi esa o'ng tarafga 0.5 besh s tezlikda harakatlanib ketayotgandek ko'rinadi va 3-chi holatni ham mana bu yerda keltirib qo'ydim b bilan bog'langan sanoq sistemasida a kemi chap tarafga ya'ni x o'qining manfi yo'nalishida 0.8 sakkiz s tezlikda harakatlanadi b ga nisbatan C esa x o'qining manfi yo'nalishida 0.5 besh s tezlikda harakatlanadi demak biz harakat jarayonlarini uchta inertsial sanoq sistemasiga ko'ra o'rganib chiqqan edik endi biz shu fikrlarni davom ettiramiz minkovskiyning fazo vaqt diagrammalarida har uchchala mana bu kuzatuvchilar uchun yoki sanoq sistemalari uchun vaqtning o'tishi qanday bo'lishini diagrammada ifodalamoqchimiz tasavvur qiling a ga nisbatan ya'ni a ga bog'langan sanoq sistemasida harakatlanmasdan ya'ni bir nuqtada ya'ni x o'qi bo'yicha harakatlanmaydi bir nuqtada bir voqea hodisa ro'y berdi ya'ni bir fizik jarayon ro'y berdi va ma'lum bir vaqtdan keyin ikkinchi jarayon ro'y berdi xuddi o'sha nuqtada e'tibor bering bu ikkita jarayon ma'lum bir vaqt oralig'ida sodir bo'lgan ya'ni delta s ko'paytirilgan t oralig'ida sodir bo'lgan unutmang mana bu koordinata o'qi bo'lsa fazo vaqt kontinumining bir o'qi hisoblansa bu x s t ikkinchi o'qi hisoblanadi faqat bu endi bizda vaqt uchun yordamchi o'q hisoblanadi ya'ni biz vaqtni tasavvur qilamiz demak x o'qining nolinchi nuqtasida ikkita voqea hodisa ro'y berdi va shu ikkita hodisaning oralig'i delta s t ga to'g'ri keldi endi b bilan bog'langan sanoq sistemasida b bilan bog'langan sanoq sistemasida bu ikkita hodisaning ro'y berish oralig'i qanday bo'ladi qanday qilib topamiz bu juda oson avvalgi darslarda ham sizlar bilan buni ko'rib o'tgan edik uning uchun biz mana bu nuqtadan x shtrixga parallel chiziq o'tkazamiz mana bunday qilib mana parallel chiziq o'tkazsak endi s t shtrix uchun mana buncha vaqt intervali talab qilinar ekan ya'ni vaqt ortib qolibdi vaqt intervali bu bizda hozir delta s t shtrix shundoq ham ko'rinib turibdi kattaroq vaqt intervali talab qilinishi biz buni Lorentz faktorini hisobga olgan holda hisoblashimiz ham mumkin deylik mana b kemaning tezligini bilamiz bizda quyidagicha formula ham bor ediki delta s t shtrix teng gamma bu lorens faktori ko'paytirilgan delta s t minus betta x mana bu yerga yozdim endi voqea hodisa x o'qining bir nuqtasida ya'ni nol nuqtasida bo'lgani uchun koordinata boshida sodir bo'lgani uchun mana bu yerda delta qolib ketibdi shu deltani yozib qo'yaman demak delta x mana kordinati o'zgarmagani uchun mana bu xat yo'qolib ketadi va ifoda delta s shtrix teng gamma lorens faktori ko'paytirilgan delta s t ning o'zi hosil bo'ladi endi bu yerda lorens faktorini topamiz bu birdan katta son qanday qilib topamiz uni formulasi bor edi yodingizda bo'lsa u quyidagicha gamma teng 1 taqsim kasr chizig'i kvadrat ildiz bir minus v kvadrat 0,8 sakkiz ning kvadrati 0,64 oltmish s kvadrat bo'ladi taqsim s kvadratning o'zi mana bunday endi buni hisoblash oson gamma ning qiymati bizda bo'ladi hozir ikkita s kvadratlar qisqarib ketadi 1 0,64 0,36 ga teng nol o'ttiz oltidan kvadrat ildizdan nol olti chiqadi birning nol oltiga nisbati bu bir butun davrda olti degani taxriban bir butun yetti yoki bir butun olti deyishimiz ham mumkin xullas birdan katta son demak mana bu hozir bizda birdan katta son ekan 1 butun davrda 6 ekan shuning uchun ham mana bu kesmaning uzunligi mana bunga nisbatan kattaroq chiqdi endi biz b bilan bog'langan sanoq sistemasida sodir bo'ladigan ya'ni unga ko'ra x shtrix o'qining ok ustida ya'ni nolinchi nuqtasida sodir bo'ladigan hodisalar oralig'ini ko'ramiz birinchi hodisa demak mana bu yerda sodir bo'lgan ikkinchi hodisa ma'lum bir vaqt intervalidan keyin mana bu yerda sodir bo'lgan lekin har ikkisi ham bir nuqtada mana bu oraliq bizda delta s t shtrix hisoblanadi va endi bu holat uchun ham mana bu formulani yozishimiz mumkin u biroz boshqacharoq edi ya'ni agar b bilan bog'langan sanoq sistemasida bir nuqtada sodir bo'lgan ikkita hodisaning vaqt intervali mana bu bo'lsa shu vaqt intervali st bo'yicha qanday bo'ladi uning uchun ham mana bunday formuladan foydalanishimiz kerak edi yozamiz formulani delta mana bu yerga yozaveraman delta s teng endi biz mana bunga o'tyapmiz hozir delta s teng gamma gamma lorens faktori hamda delta s t shrix minus beta delta x shtrix edi va bu yerda ham hodisa bir nuqtada sodir bo'layotgani uchun b bilan bog'langan sanoq sistemasida delta x shrix yo'qolib ketadi va mana buning o'zi qoladi delta s t te, teng gamma ko'paytirilgan delta s t shtrix xuddi mana bunga o'xshab biz endi x o'qiga parallel chiziq o'tkazsak mana bunday bo'ladi mana x o'qiga parallel mana bu yerga kelib qoladi nuqta menimcha simmetriyani tasavvur qildingiz demak bu kuzatuvchiga nisbatan ham ya'ni a bilan bog'langan sanoq sistemasi uchun ham vaqt ortib qolibdi necha marta ortib qolgan nisbiy tezlik 0.8 butun ga teng chunki biz hozir b ni tinch holatda turibdi deymiz b bilan bog'langan sanoq sistemasida a ning tezligi nol sakkizs ga teng shuning uchun bu yerda ham lorens faktori ya'ni gammaning qiymati mana bu son koeffitsient bir butun oltiga teng bo'ladi bu yerda yana e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa menimcha siz ham buni bilasiz a bilan bog'langan sanoq sistemasi uchun vaqt hamda b bilan bog'langan sanoq sistemasi uchun vaqt turli bo'limlarga ega ya'ni ularning vaqt bo'linmalari bir xil emas mashtabi bir xil hisoblanmaydi xuddi shunday mana bu yerda ham mana bunga o'xshash b uchun vaqt bo'limi a sanoq sistemasidagi vaqt bo'limidan kichikroq bu yerda esa a sanoq sistemasi uchun vaqt bo'limi yoki masshtabi nikiga nisbatan mana ko'rinib turibdi kichikroq biz neytral sanoq sistemasining tezligini topdik endi shunga o'xshashroq uh bir ish qilamiz ya'ni a hamda b sanoq sistemalarida ro'y bergan voqea hodisani ya'ni ikkita ketma ket vaqt oralig'ida sodir bo'lgan voqeani mana bu neytral sanoq sistemaga nisbatan o'rganamiz bu yerda asosiy maqsad simmetriyani ko'rish bo'ladi ya'ni xuddiki mana bu ikkita holatni bir koordinata sistemasiga yoki fazo vaqt diagrammasiga joylashtirgandek bo'lamiz tasavvur qiling mana bu a bilan bog'langan sanoq sistemasi uchun mana bu yerda ya'ni ma'lum bir vaqtdan keyin ya'ni bu vaqtdan keyin deganimiz mana bu oraliq delta s bir voqea hodisa ro'y berdi ya'ni fizik jarayon ro'y berdi endi bu st shtrix o'q ok, bo'yicha mana bu yerda sodir bo'ladi keling shuni boshqa rangda ifodalaymiz mana ko'k rangda ifodalab qo'yaman mana bunday xuddi shu kabi delta s t شتريخ. vaqt intervalida mana bu yerda b bilan bog'langan sanoq sistemasida bir hodisa ro'y berdi endi bu hodisaning ro'y berish vaqt intervali a bilan bog'langan sanoq sistemasida mana bu yerda bo'ladi ya'ni x ga parallel chiziq o'tkazishimiz kerak bo'ladi mana bunday endi biz har ikkala ya'ni a hamda b kemalarni qarama qarshi yo'nalishda uzoqlashib ketayotgan a va b kemalarini kemalarni dan turib kuzatyapmiz ular bir xil tezlikda uzoqlashyapti bundan kelib chiqadiki agar s bilan bog'langan sanoq sistemasida kuzatsak a hamda b uchun vaqt intervallari yoki vaqt bo'limlari bir xil bo'ladi boshqacha qilib aytganda ularda vaqt bir xil bo'ladi lekin ajoyibligi shundaki balki biroz tasavvurimizga sig'masligi ham mumkin mana bu yerda ada sodir bo'ladigan voqea hodisa bdagidan avval sodir bo'ladi lekin xuddi shunday bir xilda mana bunday vaqt intervali bilan b da sodir bo'lgan voqea hodisa adagidan avval sodir bo'ladi ya'ni kuzatiladi bu albatta ajoyib hamda mana bu diagramma ya'ni neytral sanoq sistemasiga nisbatan ikkita sanoq sistemasidagi hodisalarni o'rganish yoki vaqtning sekinlashuvini vaqtning tezlashuvini o'rganish bu lyodel diagrammasida de, ifodalash deyiladi jarayonlarni yozib qo'yaman qiziqsangiz ma'lumot olishingiz mumkin internetdan lyodel diagrammasi diagrammasi Déled.